Uyga natijda patalov qildirish nech pulga tushadi? Qanaqa turlari bor? Narxi nech puldan? Do'stlar, hozir lustrani olib qo'yilgan o'rtasidan do'stlar, bu motivi ko'rinishdagi, buni glansivi ko'rinishdagilari ham bo'lar ekan. Endi ko'pchilikdan kelib tushgan savol, natijada patalov yirtilib ketadi, chachilib ketadi, yaxshi bas deganlar uchun lustrani yechib qo'yib, hozir sizlarga bir kishi shunday osiladi, hamda oyog'ini yerdan uzib turib, natijadagi osilib turadi. Ham bu degani do'stlar, sifatlimi, sifatsiz emasmi? Mana shuni sizlarga videoda boshda ko'rsatib o'tkazamiz. Hamda biz hozir Qo'qon shahridagi Mirzo Xitakamiz olib kelgan xonadonlardanmiz. Bu endi kichkina xona do'stlar. Hozir oshxonaga katta abyomda natijada patologiyada qilishyapti. Boshqacha turlaridan. Ularni ham sizlarga ko'rsatib, hamda oxirida sexlariga o'tamiz. Ya'ni akamiz o'zlari birinchi qo'llar ekan. Maqsad uyga kelishimizga maqsad osilib ko'rsatib berish do'stlar. Endi Mirzo Xitakamiz o'zlari assalomu alaykum, charchamasdan. Sizlar aka, Mirzo Xitaka nechilar beri qilasizlar? 6 yildan beri shug'ullanamiz aka. 6 yildan beri. Mana xonadonga qilingan jarayoni. Endi misol uchun bu ham pulga qilingan, to'g'rimi? Agar o'xshamaydigan misol uchun osilsa, chachilib ketadigan bo'lsa, yana noldan qilib beriladi. Xuddi shuna. Do'stlar, biz shunchaki vaziyatdan kelib chiqib turib, birdaniga mana shu joyga kelib, batta misol uchun osilishga yarasha qilinganiga qancha bo'ldi aka? 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'ldi. Osilishga yaxshi ko'taradigan qilib spetsialni qattiq qilinmagan. 2 yil oldin qilingan joyga biz eksperiment ko'rsatgani kelib, bo'lmasa bitta osilinglar, qolgan videoda sizlarga ma'lumotlar beramiz. Do'stlar mana. Adashmasam bu issiqlik patologiya beradi-da. Cho'zilishiga yordam beradi. Hamda uni tumaloq qilishyapti. Qo'lda ushagani. Qo'lga kirdimi? Patalansam yo yana bitta kerak. Bo'ladimi? Yana bittasini yana. Qo'l ushadingizmi aka? Osiling endi. Osiling. Osiling, bo'ldi, oyoq ko'taring, bo'ldi. Mana do'stlar, mana sizlar mana biz aytgan oshxonamizga keldik. Hozir osilgan jarayonni tomosha qildinglar. Bu joyimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Sarbon oshxonasi ekan do'stlar. Natijada patalov endi Mirzo Xitaka necha kvadrat bo'lyapti? Bitta 70 kvadrat bor. To'g'ri bo'lib. 70 kvadrat. Demak endi bu marmar fason deyiladimi aka? Hozir shunaqa narsalar moda bo'lyapti. Marmarli, skromli, iloj boricha. Gülsüz narsalar. Zo'r. Do'stlar, mana bunga qaranglar mana. Sarbon tuyani ham rasmini qo'yib qo'yishdi. Shuna qilaman, yozib berilaverar ekan aka. Reklamamiz o'tdi. Ish qachon boshlandi, batka? Buni 2 kunda tayyorlab berdik. Takas berishgandan keyin 2 kun. O'zi ustalar yopishtirish vaqti qancha ketadi? Yopishtirishga umuman 1 soatdan 4 soat vaqtimiz ketdi. 1 soatdan. Bizda tayyorlashimiz klient tanlashiga ham bog'liqda. Klient qancha tanlab bersa, tezroq tezroq ish bitadi. Tushunarli. Endi internetda ham o'zi xohlagan narsani ham tanlashi mumkin, to'g'rimi? Tanlab yurishaveradi. Imkon qadar topib. Demak, bu joyimiz to'rga bo'lingan ekan, do'stlar. Puli necha pullan bo'ldi? Qanaqasidan bu? Buni pechat hisoblanadi bu. Buni 140 mingdan qilib berdik. 140 ming so'mdan. Pechat deganingiz nimasi bu? Rasmliklar, polni pechat. Ranglarimiz oq, qora, sariq. Oq, qora bo'ladi. Kataloglar bor. Tushunarli. Endi aka, misol uchun katta to'yxonalardan telefon qiladigan bo'lsa, qanaqa bo'ladi? Qatgacha borib turib qilib bera olasizlar. Hozir imkon qadar yaqin bo'lsa, arzonroq bo'ladi biz uchun. Buvayda atrofi. Buvayda atrofi, Yangi Qo'rg'on, mana shu uch ko'priklar. Bular qancha bizga ham tez bitsa shuncha yaxshida. Uzoqlashgan sari to'g'risi narx qo'shiladi. Ke mana hozir usta haqqi ham ichida bo'ladimi? Usta haqqi ichida bitishiga kelishiladi. Bitishiga kelishiladi. Xo'p, bu pechatli ekan aka. Oq qoralari qanaqa bo'ladi? Eng arzoni necha bilan boshlanadi? Oq qoralarni mana shu territoriya o'zimizga 80 mingdan qilib beryapmiz. 80 ming so'mdan kvadrati bo'ladi. Kvadrat. Bu endi o'rtacha 20-25 kvadrat. Printersiz bo'ladi-da? Printersiz material. Bu ko'ryapmiz, hozir batta jiddiy yorug'lik kamga o'xshaydi aka. Yo, endi remont bo'layotganini qo'yiladi svetlar. Yo, buni svetlari ham almashadigan bo'lgan. Buni
akamız bilen obşi nümayesinde keliş bo'lganmiz bitişini. Bu nümayen bu lüstralarla şeydi. Lüstralarla şeydi. Keyin Mirzohiddaka mana natijada patologiyada orqasida ham de svetlilari bor ekan, yonib turadi patologiya o'zi. Buni hozir profillilar moda bo'lyapti. Led terib chiqsa bo'ladi. Shishaga o'xshagan effekti beradi. Ha, xuddi shunaqa. Shishaga o'xshagan effekti beradi. Endi yana profillilar moda bo'lyapti. Endi ular holatiga qarab bir 10 xil. Profilli deganingiz qanaqa u? Profillilar hozir moda bo'lyapti. Mana bu led terilatda ajratib. Profil ichida led kak u ham oynakka o'xshab yonib turadi. Ha, hozir ana uzun lampalar deylik. Lampalar. Ha, lampa bo'ladi, ichida turadi, uzun-uzun bo'ladi. İçide turadi. Ha, demak ponni yonib turishlar sekin eskiryapti, deyapsizmi? Yo'q, o'shanga o'tilyapti endi. U high-tech fasonda. Ha, high-tech. Ko'proq high-tech fason o'sha profilga bog'lanyapti. Shuning uchun ko'payapti. Hozir o'sha lampalar deganingiz aka ko'proq bunaqa emas. Anaqa oq-qoralik ko'proq qilinsa kerak-a? Oq-qoraga ko'proq. Oq-qora 50-50 da hozir pechatlardan ko'ra oq-qoralar ham ancha nima bo'lib qoldi. Xo'p, endi qarang. O'sha led qilinadigan bo'lsa, polni patali yonib turadigan bo'lsa, necha pul bo'ladi? Qanaqa bo'ladi? Yo, buni biz natijnoyni obshiy narxini kelishamiz. U yog'ini o'sha egalar klient bilan borib, qaysi turlari bor, garantiyasi bori bor, garantiyasi yo'q. Ledni deyapsiz. Led ular olib berishadi, o'rnatib beramiz. O'rnatib beramiz. Alohida summa beradimi? Ha, summa qo'shiladi. Qancha qo'shilishi mumkin? Holatiga qarab metriga 7000 so'm qo'shiladi. Metriga 7000 so'm. Ledni. Ha, o'sha profillar boshqa ular. Profillar boshqa. Endi qarang, xo'p, led qo'yildi yoki lampa qilindi aka. Kuyib qoladigan bo'lsa nima bo'ladi? Uni o'rnatish kerak-ku tagi. Uni o'sha billa borganmizda klient bilan garantiyalisi bor, garantiyasiz bor. Lampani. Lampalar. Shunga qarab ketiladi. Lekin biz qo'yib yoqib beramiz. Natijnoyga garantiya beramiz. Ledlarga emas. Ledlarga. Ha, xo'p, tasavvur qilaylik, natijnoyga hech nima bo'lgani yo'q deylik aka. Xo'p, led kuyib qoldi. Endi uydagi sizga telefon qiladi-yu. Baribir uni ochishda bilish kerak-ku. Kelib o'sha ochib yana tagini to'g'rilab olishning imkoni bormi? Bor, yetsak bo'ladi. Yetsa bo'ladi. Keyin mana boya aytdingiz-ku, suhbatlashganimizda hattoki yosh bolalarni ham chiqarib pon tepasiga yurg'izganmiz patologiya ichida. Shunaqa paytlar ham. U holatda nima bo'ladi? Patologiya biror narsa tushib qolishimi, men tushunmayapman. Yo'q, bitta kattaroq joyda bitkizdik. Prorab bor ekan. U keldi, Wi-Fi kabeli tepadan o'tishi kerak edi. Shu muammo bo'ldi. Keyin obshiy ichgani ancha mehnat bo'lgan. Shunda endi albatta birinchi o'rinda xavfsizlik. Xavfsizlikni pon ta'minlab oldik-da. Bitta bolachani o'zim shogirdim chiqardik. Patologiya. Wi-Fi kabelini tortib berdi, bu yoqdan shu. Shunaqa vaziyatlar bo'ldi. Qarang, men natijada men uyimga qildirmoqchi bo'lsam, farqini bilmayman-da akama. Buni qalin yub qilsa ham bo'ladimi? Yo'q, aka, bizda deyarli bir xil hozir. Deyarli bir xil. Deyarli bir xil. Hammasi bir xil bo'lar ekan-da. Endi obshiy sifati bor, birinchi sort, ikkinchi sortlari bor. Lekin material bor. Endi qarang, yirtilib qolishi deyishyapti ko'pchilik aka, qanaqa holat yirtilishi mumkin? Misol uchun bitta miq deydigan bo'lsa, sirasi chuffati tarqab ketib, ochilib ketadi deyishyapti. Qanaqa shu gap rostmi? Pichoq, miqqa o'xshagan narsalar zarb bilan tegsa yirtiladi. Lekin unaqa tarqab, yorilib ketmaydi. Teshik bo'lib qoladi. Yamashni ham iloji bor. Endi obshiy bilinmay turgan darajada yama bo'lmaydi. Buni endi kelishilgan holatda yo boshqa qo'yib beriladi yo yama. O'sha yama beriladi. Tushunarli. Endi bu deganlar ko'pchilikda men nimaga bu savolni berdim? Tarang tortiladi-yu. O'shaning uchun ko'pchilik shunaqa fikrlayotgan-da aka. Stress deydigan bo'lsa tarqab ketadi. Issiqlik, sovuqlikka qanaqa? Aka, o'zi ko'pchilik biladi-yu, yana savol berganimizda. Va issiqdan bunday osilib ketmaydimi, nima bo'ladi? Mana hozir buvaydadamiz. Men o'zim ham qishloq sharoit. Pechkan turbalari o'tib ketgan. 30-40 santimetr tepada natijnoy. Qo'shnilarimda ham shu ahvol. Shu holatda turibdi. Ularda bizda bilasiz, pechka birdaniga qiziydi, birdaniga soviydi. Uyda odam bo'lmagan holati bor. Tushunarli. Endi telefon qilsa qanaqa? Zakalat tashlash kerakmi? Nima bo'ladi aka? Qilib bo'lingandan keyin pulni beradimi? Zakalat berishadi. Qolgan pulni bitgandan keyin, topshirganimizdan keyin berishadi. Endi buni ko'rsatsa, bu glansiy aka. Bu glans. Yaltirab turibdi.
Hozirgi ko'rganimizda endi videoda qanaqa ko'rindi, men bilmadim, xolodandagi ko'z bilan ko'rganda xuddi tillarang naqshlari chiqib turganga o'xshatdi aka. Hali xuddi 3D. Buni ham shunaqa qilsa bo'ladimi? Buni ham matbiga chiqarsak bo'ladi. Bitta endi klient glansiy tanlashgan, glansiy qilib berganmiz. Matbiylari bor, uzorlari bor, uzorda o'zi bo'lsa bu holatda ham qilib beraveramiz. O'sha matbiylar qanaqa bo'ladi puli? Matbiylar ozgina qimmatroq yuradi. Qancha misol uchun? Hozirgi kunda mana shu atrofga 150 ming, 160 ming o'rnatyapmiz. Bu vayda Qo'qon bo'ylab yaqin bo'lgani uchun. Endi Farg'ona, Namangandan chiqyapti. Andijon qanaqa bo'lyapti aka? Endi yo'lni hisobiga to'g'risi ozgina qo'shiladi. Qo'shiladi, lekin qilib berasizlar. Qilib beramiz. Endi misol uchun yangi kottejlar bo'ladi. Acha yoki korobka holatidagilar bo'ladi. O'sha yerda borib kelib imkoniyatlari bor-a misol uchun. Buni borib kelganimizga pul olmaymiz. Masalan, hozir o'zi bitta nima ishni boshlaganda ham chaqirsa bo'ladi. Shu qaytadir natijani bo'lmoqchimi? Ustalar tushganda bitta kelishilgan ish bo'lsa, juda chiroyli narsa kelib chiqadi. O'zi xo'p, mana korobka holat bo'lsa, bitta telefon qilsa, bir kun ish bitarganda, to'g'rimi? Sraz haligi tortib berishim. Tanlash cho'zilib ketmasa agar, xudo xolasa. Ha, tanlab bersa bo'ldi. Endi Mirzoxtaga yana bir savol, domlangan qilyapsizlarmi? Domlangan. Kvartiralarga. Kvartiralarga qilingan holatda qo'shnidan suv oqadigan bo'lsa, suv toshib turib olsa, patolik suv bo'lib qoladimi? Nima, o'z sifatini buziladimi, buzilmaydimi? Yo'q, bizda o'zimizda ham bo'ldi. Tepaga yonkis qo'yishgan ekan. Yonkis qo'yib yuborgan. Rasa o'sha suv to'lib turgan holatiga bordik, suvni chiqarib, qaytadan o'zini qizdirdik, tortilib, chiroyli holatga qaytarib keldik. Ha, bu haligi teshib turib suv chiqarish bo'lmaydi-a? Yo'q, teshilmaydi. Bitta burchagini ochib olamiz, shilanka tashlab, bu yoqqa suvni olamiz. Keyin yana tortib qo'yiladi. Tortib qo'yiladi. Hozir mana osiltirib video qildik-ku, aka. Issiqlik bo'lsa yana qaytib qolaveradi-a? Qaytadi. Tushunarli. Do'stlar, sizlarga ya'ni oshxona qilingan joyni ko'rsatib o'tib ketdik. Endi sizlarga sexga kiramiz. Sexdan sizlarga ishlash jarayonlari qanaqa bo'lishini ko'rsatamiz. Qani ketdik. Endi manzilga keladigan bo'lsa, Farg'ona viloyati Buvayda tumani, Natijada patol ishlab chiqaradigan ishxona hisoblanadi. Bu tomon chap tomoni Buvaydani kurugi. Buvaydani kurugidan biroz yurganlaringizda Qo'qon tomonga do'stlar yo'lda bo'yda keladi. Ikkinchi qavatda joylashgan. Do'stlar, natijada patolog ishlab chiqariladigan joyga keldi. Bu o'sha printeri. Zakaz qilinadigan bo'lsa, printerdan xuddi shuna bo'lib chiqadi. Mana. Sizlar xohlagan turdagi o'sha fasonlaridan, gullaridan deysizlarmi, ko'rinishdagilaridan. Endi bu nari tomonida kompyuter bor ekan-a, Mirzoxit aka. Razmerga qo'yiladi, so'ngra chiqadi. Bu hozir o'sha brendda chiqarilyapti. Buni devorlarga ham endi natijada qildirsa bo'laveradi. Yo'q, devorga bu bo'lmaydi. Foto bo'ylarimiz bor. Foto bo'y. Bo'y chiqarib. grandpatolog.uz do'stlar, mana shu joyda sizlar zakazlarni qarab turib chiqarilar ekan. Endi yana bir savolda mana Mirzoxit aka. Qora oqda 80 ming so'mdan dedik-a kvadratini. Qop qoralar o'zi rulonni qop qora keladimi? Ranglarimiz tayyor keladi. Tayyor keladi. Qizil, misol uchun sariqlar. Hammasidan bor. Endi bu rang misol uchun har xil rasmni aralashadigan bo'lsa, printerda qora rang ham o'zi noldan uriladi. Uriladi. Ya'ni oli oppoq rulonga. Oppoq rulonga uriladi. Buni boya aytdim-ku, matvisi qora rulonga uriladi. Uni ham tayyorlab beramiz. Ha, matvisi. Matvisizi bo'lsa, mana bunday qora ranglari o'zi matvini oqqa ham qoraga ham ursa bo'ladi-da. Tushunarli. Shu holatda rulonni o'zi ham bo'ladi qora. Bo'ladi. Bu hozir g'ijim-g'ijim turib tepasida kilonkasi bormi? Buni klient uyiga borguncha mana shu sifatli bo'lish uchun strechlaymiz. Tortilib bo'lingandan keyin bu strechni olib tashlaymiz. Olib tashlasa keyin yana o'zi holini qilib qoladi. Bu ranglari o'tish holatda bo'lmaydimi yoki ko'proq tursa? Yo'q, ranglari shu paytgacha o'chish holatini o'zimiz ham kuzatganimiz yo'q. Ranglarimiz sifatli.
Demek dostlar, eğer sizler Farg'ona bilet, bu vayda tumanıdan böyle diyorum, bu sefer akamız yani bu vayda tumanı, bu vaydan o şey kurugu, kurugudan 10 kol yürgenin neticede pahalı 2. kavat. Maşa atıraftan bu sefer sizlere yani hep geliştirilen ahlada böyle. Hamda kotlar abiyomdaki kvadratta zakas qiladigan bo'lsalarni u holatda ham sizlarga qanaqadir chegirmalar qilib berishadi. Qo'qonni boshqa shaharlariga ham qilib beriladi. Endi o'sha boya aytganimizdek Namangan, Andijon, Farg'ona bo'ladigan bo'lsa, shu yo'l kirasi qo'shilishi mumkin. Hozir Qo'qonda ham seximiz bor. Bu yerda ham sex bor. Bu yerda ham bor. Toshkentdan chiqsa-chi qanaqa bo'ladi? Toshkentga ham qilib beryapmiz. Toshkentdan qilib beriladi. Samarqand endi vafot olmanchi. Yo, ular to'g'risi yaqinroq bo'lsa, shuncha bizga ham, ularga ham, bizga ham yengilroq bo'ladi. Aytmoqchimanki, uzoqroq shahar bo'lsa ham, narxdan kelishib qolindi, kattaroq abiyondagi ish. Unaqa bo'lsa boriladi. Qilinadi, aytay. Enichi mana to'xonalar kattaroq bo'lishi mumkin. Endi qanchaga chiqarsa bo'ladi buni? Hozir 6 metr joylargacha ham. İmkoniyatlari bor, chiqarishdi. Do'stlar, aloqaga chiqmoqchi bo'lsalar, Mirzoxit akamiz telefon nomerlari ekrandagi shuni yozilgan, telefon qilib bemalol gaplashib, qolgan savollarni akamiz o'zlariga aloqaga chiqsalar ham bo'ladi. O'lchashlari ham bepul, uyga borib. Borish, o'lchash hammasi bepul. O'lchash, keyin o'sha chiqarganlaridan keyin to'lovni qilib olasizlar, sog' bo'lasizlar, salomatda bo'lasizlar.